tongda inidan chiqqan chumoli kun bo'yi izg'ib yana qaytib adashmay manzil makoniga kelishi o'z uyi, vataniga bo'lgan muhabbatidan. Har bir tirik jon uchun o'z uyi, ostonasi muqaddas hisoblanar ekan, siz u biz umumiy yashaydigan vatan ham ana shunday muqaddas va mo'jaz manzillari bilan aziz. Surxondaryo bu go'sha aziz avliyoyu mutafakkirlar, dunyo tamadduniga hissa qo'shgan olim u fuzalolar, xalqimiz madaniyati, urf-odatlariga beshik bo'lgan qadim va mo'tabar maskandir. Dostonlarda tildan tushmas alpomushu barchinoylar yurti bu. Xushmanzara tabiati dunyo kishilarini lol qilgan bu diyorning aziz va sevimlilari ham mashhur. Tog'ay Murod, Shukur Xolmirzayev, Erkin A'zam, Usmon Azim shiddatu shijoati bilan dunyoni zabt etayotgan eldor bahodirlari bor. Boysunning purviqor tog'lari, Sherobodning anori, Jarqo'rg'onning tandir go'shti, Oltinsoyning totli uzumi kimlarni mahliyo etmagan deysiz. Beshigida alla, mamosining qo'ynida yalla, bobosining yonida terma eshitmagan bola Surxondaryolik emas. Ko'pkarida ot chopsalar, qadamidan o't chaqnasa, dardi orzusi bir bo'lsa, bilki Surxondaryodasan. Ko'p aytmadim, xo'p aytmadim, mehrim qo'shsam daryo bo'lar. Qalbimda sevgim bittadir, u ham Surxondaryo bo'lar.